Ajrashaylik. Guruch tirikmi? Ana sizlar guruchlarni ko'p suv icharkanda biza deziradan qilib o'rganganmiz. Lazerda yeyishgansizlar-da. Biz ham kelin bo'lgan ekanmiz, guruchdan ayb topmagan ekanmiz. Bu ham bahonada. Ajrashaylik. Senlik echim turing. Bitta plyus qo'shmabsan-da, 18 plyus bo'lardi. Ajrashaylik. Nimaga? Duxobkalang yaxshimiz ekan. Olov bermadi, shishmadi. O'zi qancha tuxum solganman man. Biz ham mana shu duxobkada tort pishirganmiz, po'rsiqday po'rsiqday bo'lardi. Bahonada. Ajrashaylik. Jimshi, jimshi. Ajrashamiz, ey. Nimaga yana? Tandiringiz qiyshiq, nonimni kuydirib yubordi. Bahona bu, tandir yappa yangi, xo'pmi? Ajrashaylik, ey. Ajrashib ketaylik. Nega? Mana moshinkangiz bo'lmaydi. Otangiz ishtonini rangini ko'ylagingizga urib yuborgan. Bavi parashugida yo'q. Xomashyosi Germaniyadan olib keltirilgan. Shuni to'g'riga qaynagan suvni solasan, ko'ylaklarni, kiyimlarni shunday uvitib qo'yasan, dog'larni hammasini ketkazadi. Oq kiyimlarni oppoq qiladi, allergiya ham chaqirmaydi. Shunday yuvgin, bo'taloq. Biz bechora o'zi yani kulida yuvar edik, oppoq bo'lar edi. Bahonada. Onangiz ovozini o'chiradi. Onadan ketma. Onadan ketma. Qanaqa onadan ketyapman, ovozini o'chiring deyapman. Ona, Ha, xush kelibsizlar mehmonlar. Qani to'rda o'tinglar. Yaxshi keldinglarmi? O'ting, o'ting. Kelin! Labbay. Oshni o'zim qilaman, sharmanda qilasiz. Ajrashamiz. Bugunmi? Bugun payshanbami? Opa, biz osh yegan keldik, shovla qildingizmi? Olov pasib qoldi-da. Qilolmayman deylar, ayajon. Sen guruchni bahona qilyapsan, siz olovni bahona qilyapsizlar. Tan olib qilolmayman deylar bahona qilmasdan. Ajrashaylik. Bu uyda hamma ajrashadi. Bu uyda hamma ajrashadi. Hayot bu komediya, kim uchun tragediya? Sharof! Xotining kelyapti. Nima? Qani? Yo, to'pol. Samantika, o'tib ketay. O't. Thank you. Ko'rsatib qo'yaman men unga saunani. Assalomu alaykum. Be, be, be. Siz saunada emasmidingiz? Qanaqa sauna? Mana sauna. Mana shu bolalarimning quvonchi men uchun sauna. Kel, kel, nima qilib o'tiribsan? Kuldiraylik. Osh aytinglarmi, osh? Ha, osh keladi. Sharof, xotining kelyapti. Yasham, niman? Uyda bolalar och, bu kishim choyxonada o'tirarmish. Sen kimsan? Fantomos. Meni kimligimni so'rash senga emas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nimaga pichoqlayapsan? Sharof! Xotining kelyapti. Qani? Voy o'lar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yanga bizga xizmat yo'qmi? Yo'q. Xizmat bo'lsa aloqadamiz. Mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Ey, siz ani konatirda emasmidingiz? Sen og'zingga qarab gapir. Men yosh bolamanmi senga konator o'ynab? Keyin undan ko'ra pechenye yeymiz. Sizga shirinlik mumkin emas-ku. Bu sifatni yangi chiqqan zero degani. Bu без сахара, сахар i borlar ham yesa bo'ladi. Oila davrasida pechenye yeylik. Aşkım çok pardon, don ben düştüm balkondan. Dandan çok iyi. Qizni chaqir, ani qiz chaqir. Va qizni qo'y, ishqilib xotining klubga ham kelmaydimi? Hayotda topib kelmaydi, men hammasini cho'tkib qilib qo'yganman. Yo, shu paytgacha biron marta zapal bo'ldimmi? Yo'q, bo'lmagansan. Bo'lmayman. Ey! Mana kimni oshnasi? Boydan beri bizlar o'ynayapti, birga o'tiribdi, kimni oshnasi bu? Ha, bilmayman. Mani ham tanishim emas lekin. Va kimsan sen? Ey? Enangni eriman. Ha, Kayvoni yanga, sizmi deysiz? Ana endi ertaman. Birinchi sapa. Ya biz shoxida yursak, bu ayollar bargida yurar ekan. Hamma narsani bilasizlar, a sizlar. Label C52 var. Baba harbi çok iyi. Bugun jarima maydoniga kimni tiqdim bilasanmi? Kimni? Yulduz Usmonovani. Rostdan. To'yimizga borar ekan. Ha, Bobur aka, dadamiz bilan ko'rishmoqchilar. Bo'ldi, ko'rishaveramiz. Lekin taniyman-ku, rasmi yo'qmi? Bor. Shu san dadangmi? Komandir, hujjatimni bering, man shoshib Aka, turibman. bera olmayman, qoidani buzyapsiz, aka. Manga otingiz nima edi? Bobur. Tohirjon. Bobur ismim, aka. Xo'p, Bahodirjon, men Aka, qiziqchilik qilmang, qoidani buzyapsiz, qanaqa tushunmaydigan odamsiz. Iltimos sizdan. Iltimos qilmang, iltimos sizdan. Menga qarang. Yo'q, Nodirjon. qaromayman. Nodirjon. Ya, aka, qiziqchilik qilmang, Bobur deyapman ismimni. Taqdir bu, taqdir. Bermaysizmi? Lala. Bering, baxtli qilma qizingizni. Yo'q dedim. Tushundingmi? Ha, dada, berib yuboravering, baribir hech kim olmayapti-ku. Boshimga yostiq qilsam qilaman, lekin men bunga bermayman. Hech kingiz. To'g'ri tushunyapsiz. Hurmatli podpolkovnik, chaqirtirgan ekansiz. Mas'ul, keldingmi? Yana bir ichgan bor ekan. Olib bor jarima maydoniga. Xo'p, bo'ladi. Qocha, съёмка qilmay, kim ichibdi, qani ko'raylik. Voy. Voy, sendan boshqa odam yo'qmi? Taqdir, taqdir. Ichib qo'ydingizmi? Yuring men bilan endi. Mantiq qayda bo'lardi? Yuring, chiqar bu yoqqa. Shuppa, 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 shuppa. Hozir, dadajon, ozgina sabr qiling. Oxun Avazovich kim? Dadamni срочно operatsiya qilish kerak ekan. Mana bular bo'ladilar. Alo, komandir. Taqdir bu, taqdir. Babayım. Baba, tanışıyoruz. Bu benim aşkım, cigitim. Jigitim. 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 Nerdansan o'g'lon? Ovozdan. Havas. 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 Nima bunaqa gapirishyapti? Ne yapıyorsun? O'tiriyorum. O'tiriyorum-ku. Anası. Alo, taşığım. Misafira bir palapartish choy var. Bardak choy emasmi? Bir bardak choy var. Tamam dey. Tamam. Aşığım. Alo. Ne yapıyorsun? O'ynuyorum. O'tirib bakalım aka. Aşkım, çocuk uyandı. Çocuk uyandı. Çocuk uyandı. Çocuk ne uyandı? Cho'choq emas, cho'juk bo'ladi. Selam aleyküm abiler. Çocuk diyen böyle o bak. Benden de kimdir haber elecek mi? Tayim nam olur? Nima deydi? Tagi nam bo'pti ekan. Lala kutag'inglar. Lalaku. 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 Ha, lalaku. Buni bolaga taqsanglar, taglik borligini ham sezmaydi. Namlikni o'tkazmaydi, mazza qilib uxlaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Ne yapıyorsun? O'ynayurim, o'ynayurim. Ko'rmayapsanmi, o'tiribman. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bitta so'zni o'rgandingmi? Sizlar nima oilaviy o'tirib olib faqat turk serial ko'rganmisan, nima balo? E, men ketdim. Ne gidiyorsun? Mening Ne gidiyorsun? Senden gidiyorum ne aşkım. Kusura bakma. Senden geçemiyorum.